Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana bir bor kichkina tanaffusdan keyin ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ismim Timur, LG kompaniyasi treneriman. Oldingi bo'lgan jonli efirlarimizda sizlar bilan har xil mahsulotlar to'g'risida gaplashgan edik. Esingizda bo'lsa, simsiz chang yutgichlar to'g'risida sizlar bilan ancha muloqot qilgan edik. Endi bu safar bo'lsa, biz bilgan odatiy chang yutgichlar to'g'risida gaplashib o'tamiz. Ya'ni bu yerda o'ziga yarasha yetarli texnologiyalari bor, qanday qulayliklari va sizning uyingizdagi keraksiz changlarni yoki bo'lmasa har xil hidlarni olib tashlaydigan o'sha filtrlar yoki bo'lmasa boshqa texnologiya to'g'risida gaplashib o'tamiz. Hammamiz bilamiz, bizda hozirgi paytda ob-havo juda ham o'zgarib qoldi. Ya'ni ko'chadagi mashinalar, ulardan chiqayotgan tutun yoki bo'lmasa har xil changlar yoki jismlar uyimizda o'tirib qoladi va u changni olib tashlash uchun biz pilesosdan keyin yana bir marta artib olishimiz kerak. Ya'ni o'sha chang artib oldingiz yoki bo'lmasa oynadan oldin artib tasha, burchaklarni artib olgan pollatta bilan deymiz. LG chang yutgichlari orqali bu narsani unutishingiz mumkin, nimagaki bu chang yutgichlar o'zidan har xil jismlarni chiqarmaydi. Ya'ni changni har xil kichkina jismi yoki katta jismlarni chiqarmaydi. Ya'ni 100% sizlarga tozalab havoni chiqarib beradi. Boshlashimizdan oldin sizlarga ozgina informatsiya berib o'taman. Ya'ni qaysidir muddatda aytilay, primoy efirimizda savolingiz bo'lsa, bemalol savolni yozib qoldirishingiz mumkin kommentariyada va o'zi aytilay, qaysidir vaqtda savollarni so'rayman kollegalarimdan, ya'ni ishchilarimizdan va uni menga aytib o'tishadi. Bo'lmasa birinchi navbatda aytib o'tgan narsamiz albatta har bir mahsulotni yuragi bo'lmuş motor to'g'risida gapirib o'tamiz. Ya'ni bu yerda ishlatadigan kompressorlarni o'ziga yarasha albatta kuchi bo'ladi va o'sha kuchni ishlatish uchun bu yerda tortish kuchini ko'rsatar edik. Ya'ni birinchisida ko'radigan bo'lsak, bu yerda biz 2000 vatt deb motorni kuchini ko'rsatganmiz, lekin buni tortish kuchi, asl tortish kuchi o'sha nasadkasidan 380 aerovatt bo'ladi. Lekin LG hozirgi chiqarayotgan yangi chang yutgichlarida bu narsani, ya'ni motor kuchini ko'rsatmayapti, chunki motor kuchi sizga hech qanaqa aytaylik o'zgarish bermaydi chang yutish o'sha chang yutish ishlayotgan paytida. Aytaylik buni 2000 emas, 4000 vatt qilib qo'yganimizda ham motor kuchini tortish kuchi 380 dan oshmasligi mumkin, nimagaki siz o'sha chang yutgichni ishlatayotgan paytingizda nasadkada vakuum yaxshi bo'lmasligi mumkin, ya'ni havoni siqib turib tortib olish yaxshi bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun hozirgi chiqayotgan hamma chang yutgichlarda bizda 420 aerovatt va uni motor kuchi ko'rsatilmaydi, chunki eng keraklisi albatta chang yutishi o'sha havoni tortish kuchi eng granulidan eng aytaylik yuqori darajada turadigan funksiyalardan bittasi bo'ladi. Kimda qanaqadir savollar bo'ldimi boshida kirishda? Hamma ulgurdimi? LG chang yutgichlari tez buzilmaydi. Tez buziladi deb o'ylashadi. Nimagaki LG chang yutgichlari, ya'ni oddiy kompressorlarda ham yoki undan ham qimmat premialli modellarimizda ham o'sha ichiga chang yig'ilgandan keyin, mana konteynerda chang yig'ilgandan keyin qaysidir muddatdan keyin motor o'zidan o'zi o'chadi. Odamlar o'ylaydiki, yaxshi ishlamayapti, o'chib qoldi deydi. Aslida unaqa emas va bu chang yutgich ishlayotgan paytda o'sha kompressor ishlaydi. Mana bu sariq nasadkasi o'sha ishlayotgan paytida chang ichida juda ham ko'p bo'lsa, motorni o'chirib, motorni xavfsizlik darajasini yuqori anaqaga qo'yadi. Ya'ni chang motorga o'tib ketsa, motor buzilishi mumkin. O'sha natijasida buzilib qoladi deb o'ylashingiz mumkin. Aslida buzilmaydi va prosta uni himoya qiladi motorni chang o'tkaza olmasligi uchun. Qachonki konteyner tozalab tashlasanglar, yana o'shinaqa ishlashni boshlaveradi. Endi bevosita sizlar bilan hozir bu modelimizni ochib, hamma funksiyalarini ko'rsataman. Bizda uni ochishdan oldin e'tibor bersanglar, agar har xil turdagi bu yerda ko'rsatilgan naklikalar bor. Ya'ni birinchisi yaqinroq kelib olsanglar, bizda filtrni 99 u 1999 % foiz havoni tozalab beradi deb yozilgan. Ya'ni bu yerda bizda spetsial sertifikatimiz bor. Ya'ni orqa qismida joylashgan filtrimiz HEPA filtri bo'lib turib, bu yerda bir necha qavat filtrdan iborat va bu HEPA filtrimiz 14-chi HEPA filtr hisoblanadi, eng oxirgi pokoleniyadagi va bu filtr o'sha havoni o'zidan o'tkazayotgan payti 99 1999, ya'ni aytaylik, pastli 100% ham bo'ladi. 100% o'sha havoni o'zida ushlab qolib, ya'ni tozalab, sizlarga toza havoni chiqarib beradi. Ya'ni baribir ko'rsataman sizlarga buni ochib. Undan tashqari e'tibor beradigan bo'lsak, tegida nasadkani o'sha qo'yadigan joyi bor. Bu ham qaysidir miqdorda qulaylik tug'diradi har bitta klientlarga.
nasadkani olib qaraydigan bo'lsak, tek qismida bu yerda o'sha yerga yopishadigan joyi shu darajada tekis joylashganki, ishlash jarayonida havoni tortish jarayonida bu yerda vakuum hosil bo'ladi. Ya'ni aytaylik, tekis joyga qo'ysam, chetidan yoki bu burchaklardan havo kirib ketmaydi. Buni natijasida chang yutgichlarni, changlarni yutish darajasi ancha yuqori bo'ladi. Bu ham aytaylik, nasadkani eng katta o'zgarishlardan biri hisoblanadi. Undan tashqari, hammamiz bilamiz, odatiy, ya'ni biz uyda ishlatadigan ko'p chang yutgichlarda, eski modellarda chang yutgich ishlatish jarayonida qaysidir bitta rejimini yoki bo'lmasa tezligini oldida yoki bo'lmasa qayerdadir o'sha regulirovkasi bo'lardi, o'zgartirardik. Bu yerda bu modelimizda bunaqa narsa yo'q, chunki hozir anaqasini yopib olaylik. Bu modelimizda o'sha nasadkani ruchkasini o'zida siz qaysi aytaylik, qaysi poverxnosda tekismi yoki bo'lmasa karpet deymiz, karpet bu gilam, floor bu tekis bo'lgan polni yuvayotgan paytingizda o'sha funksiyasini o'zgartirishingiz mumkin. Va shunga qarab turib, chang yutgich o'ziga to'g'ri keladigan tezlikni va mana bu o'sha ochiladigan treshinalarni ochib yopib turadi. Bu ham aytaylik, qaysidir miqdorda sizlarni o'sha chang yutgich ishlatayotgan paytingizlar 100% o'sha poverxnosti, ya'ni tekis joyi yoki bo'lmasa gilamni 100% tozalashga yordam beradi. Undan tashqari bu yerda bir necha xil filtrlar bor. Hozir gapni filtrdan boshladik. Ichki qismida bu yerda eclipse siklon degan texnologiya ishlatiladi. Ya'ni havo ikkiga aylanib turib, bu yerda chang bilan toza havo ikkiga ajraladi. Uning natijasida bizada havo shu yerni o'zida yoq, ya'ni kirgandan keyin shu yerni o'zida yoq bir necha filtrni uslubini ishlab beradi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, filtr ochsak bu yerda motordan chiqadigan o'sha har xil changlarni yoki mesela motoriga o'tkazmaslik uchun bizada bitta filtrimiz bor. Albatta bu yoqda qora filtri bo'ladi. Endi bu aytaylik, jaunaqa kichkina anaqa ushlab qolmaydi, katta jismdagi changlarni ushlab qoladi. Undan tashqari anaqa kichkina filtri bor. Ya'ni ancha mayin bo'lgan va anaqa gubka, ya'ni machalkaga o'xshagan yana bitta filtri bo'ladi. Buni ustidagi tomonlari nimadaki, ishlash jarayonida o'sha motorga o'tib ketadigan har xil hidlarni yoki mesela har xil zarrachalarni ushlab qolishga xizmat qiladi. Endi bu narsani chetga qo'yib turamiz, sizlarga boshqa filtrlarni ham ko'rsataman. Oldi qismidagi joylashgan konteynerimizda mana bunday sariq anaqasi bor, ya'ni sariq texnologiya, ya'ni lapatka deymizmi, shunaqa sariq jismi bor. Bu narsa tegida motor o'rnatilgan, teg qismida o'sha motor bu har bir yig'ilayotgan changni presslab turib, ya'ni siqib turib, oddiy kompressor bo'lmagan konteynerga aytaylik 200 gram chang yig'iladigan bo'lsa, bu yerda u narsa 4 baravariga yetkaziladi. Bu degani 200 gram va 800 gramgacha bemalol changni yig'a oladi. Har safar bitta xonani yoki ikkita xonani pilesoslab tozalab bo'lgandan keyin konteynerni tozalash shart emas. Va bemalol uni olib, aytaylik, boshqa xonani ham tozalab, keyinchalik kompressorni tozalab olsa bo'ladi. Xo'sh, kimda qanaqadir savollar bo'libdimi? Ozgina texnologiyani tushuntirib berdik va albatta kimdadir savol bo'lishi mumkin. Xo'p, bir chetda bo'lmasa, narxlardan sekin boshlaymiz. Hozirgi ko'rib turgan modellar bu bizada 1,944,000 so'mdan boshlanadi, ya'ni bu media park do'konlarida. Bu hozirgi bo'yotgan media park, ya'ni jonli efirimiz bizada Qoratosh media park do'konida bo'yotdi va albatta boshqa media parklarda ham xuddi shunaqa modeldagi chang yutgichlarimiz bor. Bundan tashqari bizada boshqa turdagi aytaylik, hamyonbob deymiz, hamyonbob chang yutgichlari ham bor. Aytaylik, 1,100,000, 1,103,000, 1,070,000 har xillari bo'ladi va o'zingizga to'g'ri keladigan yoki bo'lmasa funksionalnost bo'yicha qaysi biri sizlarga to'g'ri kelsa, o'shani xarid qilishingiz mumkin. Sariqda qo'yilgan narxlar bu skitkada, ya'ni narxi ozgina tushirilgan hisoblanadi va oldingi narxga qaraganda ancha arzonga olish imkoniyati bo'ladi sizlarda. Aytaylik, bu yoqda 1,100,000, boshqa modellarimiz bu yoqda 1,800,000 ham bor, lekin bu yoqda 1,100,000 ham bo'ladi. Uyga ishlatishga qaysi modelni tavsiya berasiz? Endi uyda har xil aytaylik sharoitlar bo'ladi. Uy
to'la aytaylik gilam bilan qoplangan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa bir nechta xonalarda gilam bo'lmasligi mumkin. Hozirgi paytda remontda high-tech o'tib ketyapti va gilam ishlatish qaysidir miqdorda kamayib ketyapti uylarda. Dizaynga bog'liq. Aytaylik, agar uyda gilamni muzda ko'rsataman, nasad kerak. Gilamda va boshqa aytaylik tekis joyda bo'lishdan qat'iy nazar yoki masalan gilam bo'lishdan qat'iy nazar mana shu yotga ikkalasiga ham to'g'ri keladi. Ya'ni bu degani LG ni har bir changi tushida shunaqa funksiya bor. Ya'ni tekis bo'lgan polda yoki masalan gilamli o'sha shotkasini mundoq chiqarib turib bemalol ishlatadigan anaqasi bor. Bu degani ikkalasiga ham to'g'ri kelib ketaveradi. Endi aytaylik qayerda yoki masalan qanchalik katta xona gilamilarni qalinligi, ingichkaligiga ham qarab turib ozgina texnologiya o'zgarishi mumkin. Nimagaki bizada LG ni o'sha changi tushlarida har xil turdagi nasadkalari bo'ladi, ya'ni nozullari bo'ladi. Adashmasam nozul deyiladi o'zbekchasi. Bu narsani aytaylik vibratsiya bilan sariq mundoq tishlari bo'ladi, vibratsiya bilan polni urib turib yoki gilamni, ingichka gilamlarni urib ichidagi changlarini chiqaradigan funksiyalari ham bor. Va u aytaylik o'sha har hamma modelda